Dadajonim, yashingiz bilan tabriklayman. Sovg'alar hammamiz nomimizdan. Voy, rahmat sizlarga. Voy. Mana qizim mana. Sog' salomat. Rahmat. Rahmat. Sizga ham rahmat. Hammalarga. Rahmat, rahmat o'g'lim. Ochib ko'rasiz. Toshim? Mayli, zo'r qo'y. Kirishga. Sizni ham ishlik-ku bu. Voy, ajoyib narsa. Oo, mana shunaqa narsa kerak bo'lib turadi-ku. Chiroyli ekan, zo'r ekan lekin. Vau. Biznesmenlarga eng kerakli narsa-ku bu. Oxirisi ofisga qo'yamiz bularni. Lekin. Baraka topinglar, umringiz uzoq bo'lsin. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigor olam, bu farzandlarim mana sizlarga shunchalik xursand qilaman deb umid bilan o'stiramiz bu farzandlarni. Parvardigor, ularni baxtli bo'lib yashashlarini nasib qil. Ularni baxt kamolatni ko'rishni bizga nasib qil. Allohu akbar. Hammanglarga rahmat, baraka topinglar. Ey dadajonim.